Agar ta'limga, maktabga mablag' sarflamasangiz, kelajakda qamoqxonalarga pul sarflaysiz degan. O'qituvchilar millatning vijdonidir. Ey o'qituvchilar, biz sizning oldingizdamiz. Oy birodarlar, ilk insoniyatning o'qituvchisi payg'ambarlar hisoblanadi. Andijon shahri, Andijon viloyati Marhamat shahrida bir guruh o'qituvchilarimizni ota-onalar majlisida o'quvchilardan, ota-onalardan uzr so'rattirish marosimi bo'lgan ekan. Xullas shu masala to'g'risida undan oldinroq o'qituvchilarni ko'chada gimnastika qildirish, gulxan atrofida aylantirish, she'r aytdirish kabi har xil hodisalar bo'lganda shu masala to'g'risida bir o'zimni munosabatimni bildirsam deb yurgan edim. Oxirgi ish bu chegaradan chiqib ketgan ish bo'pti, haddidan oshib ketgan ish. Qaysi millatning o'qituvchilari, ustozlari bo'yni egdirilsa, ularni uzr so'rattirilsa, u millat kelajagidan umid uziladi. Ustozni hurmat qilgan millat kelajakka umid bog'laydi. Ustoz millatning vijdoni hisoblanadi. Qayerda ko'rgansiz vijdon millatdan uzr so'raganligini? Biz hammamiz vijdon oldida uzrga muhtojmiz. Biz vijdon oldida mas'ulmiz. Vijdon bizdan mas'ul bo'lmaydi-ki. O'qituvchini, ustozni behurmat qilish, uni obro'sini to'kish, uni shanini oyoq osti qilish, uning qadrini o'ziga yetarli munosabatda qadrini bermaslik millatni oqibatini fojiaga olib boradi. Birodarlar, bu haqda, bu masala to'g'risida butun ijtimoiy tarmoqlarda flash mob o'tkazishimiz kerak. Flash mobni bir mavzu qilib tanlashimiz kerak. Ustoz millatning vijdonidir. Ustozlar, biz vijdon oldidamiz. Ya'ni sizlar bilan birgamiz. Sizlarni bo'yningizni egdirayotgan odamlar millatning kelajagiga xiyonat qilayotgan odamlar. Sizni himoya qilayotgan odamlar, yoningizda turgan insonlar, vijdonning yonida turgan insonlar. Agar siz o'qituvchilar bo'lmasangiz, millatni kim tarbiya qiladi? Millatning kelajagini kim ziyoli qiladi? Bu millatni ichidan kim yetishib chiqadi agar ustozlar bo'lmasa? Agar biz ustozlarni bo'ynini egaversak, ularni uzr so'rattiraversak, ularni qadriga yetmasak, bu jinoyatni oqibatida biz o'zimiz zarar ko'ramiz. Tofon Bismark, agar ta'limga, maktabga mablag' sarflamasangiz, kelajakda qamoqxonalarga pul sarflaysiz degan. Ya'ni bir millatni uyg'onishligi uchun biz o'qituvchilarga e'tibor qaratmasak, kelajakda o'quvchilarimizdan jinoyatchilar yetishib chiqadi. Ziyoli inson yetishib chiqmaydi. Biz o'qituvchilarning oyligini ko'tarishimiz kerak. Davlat miqyosida, davlat albatta bunga islohot siyosatini olib boryapti. Davlat miqyosida bir o'qituvchining oyligi 10 million atrofida bo'lishligi kerak degan shaxsan prezidentni o'zlaridan shunaqa tashabbus chiqyapti. Buni biz mabodo farzandlarimizni yaxshi ta'limga ega bo'lishligini xohlasak, o'qituvchilarni holidan biz ham xabar olishimiz kerak. Ularni qadrini ko'tarishimiz kerak. Ularni shanini himoya qilishimiz kerak. O'qituvchilar millatning vijdonidir. Ey o'qituvchilar, biz sizning oldingizdamiz. Sizga qarshi sizni bo'yningizni sindirmoqchi bo'lgan, sizni uzr so'rattirmoqchi bo'lgan odamlar millat xoinlari. Ularga biz qarshimiz. Bu flash mobni ko'proq tarqalishligiga hissa qo'shaylik birodarlar. Vijdonimizni himoya qilaylik. Vijdon oldidagi mas'uliyatimizni ado qilaylik. O'zbekistondagi siyosiy vaziyat, hozirgi kundagi islohotlar millatni tez kunda oyoqqa turib, butun dunyoda eski qadimgi
kuch quvvatini qaytadan shakllantirishligiga qaratilgan. Biz qila olamiz, eplay olamiz. Lekin oramizda mana shu siyosatga xilof ish qilayotganlarga biz haddini bildirishimiz kerak. O'qituvchilarimizni yonida turishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'qituvchilarimizni butun O'zbekiston bo'ylab barchalarini fidokorliklarini Alloh taolo o'zi qabul qilsin. Millatning ziyoli bo'lishida qilayotgan xizmatlariga o'zi yordam bersin. Ularning yonida turgan, ularga ko'mak berayotgan har bir insonga Alloh taolo o'zi ko'mak bersin. Bu o'qituvchilarimizni, muallimlarimizni obro'siga tajovuz qilayotganlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi bilib muomalasini qilsin. Oy birodarlar, ilk insoniyatning o'qituvchisi payg'ambarlar hisoblanadi. Payg'ambarlarning kasbi hisoblanadi muallimlik. Kim muallimga hurmat ko'rsatsa, payg'ambarga hurmat ko'rsatgan kabi. Kim muallimning obro'sini to'kiyotgan bo'lsa, u payg'ambarlarning qoldirgan merosiga xiyonat qilayotgan odam bo'ladi. Biz har doim faqat diniy ilm degan narsadan uzoq, ya'ni to'g'ri tushunishimiz kerak. Diniy ilm, dunyoviy ilm degan narsa yo'q. Millatning ichida kim bo'lishidan qat'iy nazar, avlodlarimizga ilm berayotgan har bir inson muallimlik ma'nosida hurmatga loyiq. Men vijdon oldida, vijdonning yonida turish tarafdoriman. Muallimlar millat vijdoni. Bu millat vijdonini himoya qilish har bir vijdonli insonning vazifasidir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.